Albatta bu borada sizlarning eng yaxshi kunlaringiz va to'y bazmlaringizni o'tkazishda Donor Cinema sizlarga yordam beradi va Ziyola Pazralini jamoasi esa hamisha sizni baxtli kuningizda xonadoningiz mehmoni. Unutmang, siz tabriknoma murojaat qilmoqchi bo'lsangiz mana bu raqamlarga. Agar professional darajada to'y bazmlarini o'tkazish uchun sizga zo'r syomkachilar kerak bo'lsa, albatta Donor Cinema sizga bu borada yordam beradi va mana bu raqamlarga murojaat qiling. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Ayni daqiqalarda Ziyola Pazralini jamoasi Namangan ko'chasidamiz. Ushbu yerda aziz mehribon Jannat onajonimiz, Rayhona onajonimizni barcha farzandlar, kelinlar nomidan tabriklab chiqamiz. Tayyor bo'lsangiz ketingizlar.
Chehrangiz solmasan hamisha kulsin. Niyatlar doimo ijobat bo'lsin. Allohim o'zi sizni qolasin. Bugungi kuningiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, ushbu fayzli xonadondan yig'ilgan aziz yaxshilar, mehribonlar. Barcha-barchangizga xush kelibsiz-da. Bugun orangizda Rayhon onajonimizning shukrona kunlari tug'ilgan kunlar ekan. Keling, baland qarsaklar bilan yonimizga yaqinroq chorlab qolamiz. Assalomu alaykum onajon. Muborak bo'lsin tug'ilgan kunlaringiz. Onajon, sizga bitta savol bermoqchi edik. Bugun biz sizni kimning nomidan tabriklash uchun keldik? Bilmadim. Kimni tabriklaysiz? Bolalarim bo'lsa kerak-da. Bugun biz sizni aziz farzandlaringiz, kelinlaringiz nomlaridan tabriklash uchun keldik. Keling, azizlar, ushbu farzandlarni yonimizga yaqinroq chorlab qolamiz. Marhamat, Guldiroz qarsaklar bilan. Ki bugungi bu kuni umuman boshqacha qilishga harakat qildilar. Ushbu chiroyli gullar bilan sizni xursand qildilarmi farzandlaringiz? Albatta, albatta. Onajon, hamisha shu gullar kabi ochilib, yuzingiz yorug' bo'lib yuringda. Keling azizlar, barcha-barchangizga ham dil izhorlar, tabriklar bo'lsa, farzandlarga ham tabriklar bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum, mehmonlar aziz, shomadeton. Mijon tabrik qilaman, sadbadara tilayim. Baxtim bo'lsa, sog'-salomat bo'lsa tilayim. Salom bo'lsa, sog'-salomat duo qilishga tilayim. Chinya totom bo'lsa tilayim, rahmat. Mol ham vaqt xizmat totom bo'lsa ham tilayim. Tilayim aka. Ko'ngil yarim, ko'ksi yarim. Yig'lab ko'zlar bo'lmasin xira. Tinglang do'stim sizga so'zlarim. Onangizni yig'latmang sira. Yig'latmang, yig'laydi samo. G'azab qilar yaratgan Xudo. O'siz sizni kim qilar duo? Onangizni yig'latmang do'stlar. Ona borki biz shunday baxtli kunlarga, yorug' kunlarga yetib bergan ekanmiz. Onalarni hamisha e'zozlab, ardoqlab yuraylik. Onamizni qanchalar biz e'zozlasak, Xudo bizni shunchalar e'zozlaydi. Hamisha sog'ol, salomat bo'lsinlar bizning mehribon onajonimiz deya. Hamisha yorug' kunlarni ko'rib yuring. Shunday yaxshi odamlar ardog'ida, yaxshilar orasida, yomonlardan yiroqda bo'ling. Doimo dilingizdagi niyatlaringizga erishib bering. Hamisha baxtli hayot sizni tark etmasin. Doimo yorug' kunlarda yurish nasib aylasin onajon. Farzandlar bor. Onasi olamdan o'tgandan keyin ming dona gul olib ham onasini topolmaydi. Lekin onasining tilagiligida bir dona gulni olib kelishni esidan chiqaradi. Farzandlar bor.
onasini o'lganidan keyin shirin so'z aytishga harakat qiladi. Lekin topolmaydi o'sha mehribon onasini. Shunday ekan azizlar, doimo vaqtimiz bor ekanki, onamizni yo'qlaylik. Bir soat vaqt qoldimi? Onamizni yo'qlaylik. Onaga gul, sovg'alar kerak emas. Bir dona shirin so'z, mehr bo'lsa yetarli. Onalar borki, bizlar bor, hamisha onamiz boshimizga sog'u salomat yursinlar deya. Keling azizlar, bugungi kunimizning asosiy sovg'asi ushbu shirinlikni onajonimizga taqdim etamiz. Hayotingizni bundan keyingisi doimo shirin bo'lsin. Hamisha baxtli kunlar nasib aylasin onajon. Shunday shirinlik kabi doimo bir-biringiz bilan shirin so'z bo'linglar azizlar. Farzandlar tomonidan to'rt misra she'r bor edi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Uning ta'rifi yu dardi boshqacha. To'lsa hamki 90 100 yoshgacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar yashaydi bizlarni o'ylab. Tunu kun Allohdan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Azizlar, vaqtni qadriga yetinglar, onamiz ham g'animatdir. Ularni doimo yaxshi kunlarda xizmatda bo'linglar. Onamiz bizni doimo o'ylar ekan, biz ham onamizni hamisha qadrlab, e'zozlab yuraylik. Azizlar, barcha-barchangizni onajonimizga yaqinroq chaqirgan holatda bugungi kunni hamisha esda qolarli bo'lish uchun esdalikka rasmga chaqiramiz. Marhamat. mp3media.net taqdim etadi. Yomon kuningda tirgak, doim boshingda sirgak, qovushlab turar yurak, onang duosi mol. Yo'lingda ko'z tikkaning, baxtingdan entikkaning, dilda mehr itkaning, onang duosini ol. Dilda mehr ekkaning, onang duosini ol. Modajon, yana sizlarga tabrik muqnam. Ilohim sabbatare, sog' salomat qate. Omsidan va mo farzandotim kelinotimga gapsidan dem. Voya گفتن که ما مادرامو یا جدا هم نظم میبینیم این خیلی آدم دنیا با یکتا میخیبان غمخوار این خیلی آدم دنیا با یکتا بسن کلنتان گفتن که من اینجا با آمدم مکاس من دخترشان برای قبول کدن گفتن ندارستگی من یاد دادن دارستگی من اوایم نقصتر یاد دادن همه وقت کبی نقص کدی همه کارو من یاد میتین گفتن این خیلی مادر این خیلی بیمگو بیه دنیا با یکتا این خیلی مادر دنیا با نیستگر گفتن بر ایال بار یه روزده اوشل منی آنم بارده سخر بار در هر بر کزده اوشل منی آنم بارده مونیسم ساچلر قرو سو سرسد چای تکار در رو اوشل منی آنم بارده زادرازت مبارک باشد سد بداره تماماق ساخ سلامت گرده فرزانه من گفتن مادر جانی من
که پدرجون من همه وقت وقتی ما به سلام و سلامت گردن همین ها هستن که ما این دنیا به سربلند شده گشتیم دعایی همه که ما روزای همخیم برسیده بودن فرزندتان دنیا به این بختلی بودن چون که ویه پدرشان مادرشان همه وقت یا شما بودن دعاگه یا ویه بودن پدرجون و مادرجون رو زد روزشون که تبریک کنند می تبریک میکنه لی آیلش دکار دیتا مفته همه همه همتونه رقص به دوات میکنه مرخمت موزگی شف از بری شما بشید Yeah.
Nada más ficha, con tu palabra.
رحمت بچه‌ingizga chiroyli raqslar uchun hamisha shunday xush xursand yuringlar. Barcha bachangizga shunday kunlar nasib aylasin. Onajonimizning yoshlariga kirib yurish shunday baxtli kunlarni ko'rish nasib aylasin. Shu yerga yig'ilgan aziz mehmonlarni ham shunday tabriklash bizga nasib aylasin deb. Onajon, bugungi kundan xursand bo'ldingizmi? Albatta. Rahmat hammatomba. Rahmat ikalo. Sachekom loyim shtakam mana pamet. Shunday farzandlarni voyaga yetkazib, shunday kunlarni ko'rishlariga nasib aylantirganingiz uchun hamisha shunday kunlarni ko'rib yuring. Keling azizlar, yosh ulug' insonimizdan bir duo olsak. Alimonako ikromi, xushomadeton, badargohi o'tdam, hamsoyi dasti rostam, in kelin manba, az xoharaman diyor. Hamoton xushomadeton, badargohi so. Loikam sattola shara, sattola shara. Köşe karik nar, önü kunar, ösü kunar, huzuri bacho şuna binar. Bacho şuna köşe karik kunar, iloy kaptı, iloy okulu bardo. İloy amin deyin lan, hama muradı maksataş parasar. Hani hep dastar konu murada şuna, her sonu muon amada şişte, kürde, kiderari. Muonan piri bedar şeyin, bir gav şeyin. Hama bacche koş, püşte kaşkı muona, derdi doğru bacche koşu, hiç kas nar binar. Mani zaman oku tinçalar, azin kasari, oy oşa, koya, pir, hoya, hama bandi koşu, kudoyun dolu, kudaş ne kudolar. İloyken, muonan piri bedar, bir gav şuda gardi. Hani reso hama otorba kudu tardir buna. Huzuri bacche otorba bineton iloyken. Bu bedem kelinakam, iloyken sat sola, sadı bir sola şalan. من به خواهری قیامت این کس من چه؟ افتن دادر قیامتی همه همسایه ها مهان نغزی دو اهل یک دیگری موقتی از خواهر و دادرم زیاد همه هم خیلی شود همه اهلی مهمین شود مسلمان شود الهی کرد همه تون صاحب و سلامت گردیتون خوش آمدیتون بدرگاه افتن بای پیری با دولت شده گردیم همه ما همین روز رو با خدا رساند شما بیان رحمت بچه شما هم خوش آمدید شما هم همین روز رو با رساند من این فرزنده کتون ایلوی کم حضور شد بینید اپشتاکی همین روز بینید اقل دولان بینیدون ایلوی کم خودو گوکت خوشت قدی کنیدون پیری و دولت شده همین دکوی حضور شد بینیدون ایلوی کم عمرتون و رزقتون و جانتون با خودو برکار کنید ایلوی کم انا همه وقت رزقوی نید و رزقوی مراد بگذنی شد ایلوی کم خودو علم کتون زیاده کنید شما یک ایلوی کم ilmakoyu da Rabbim ihtiyat Allah ilahe kam ila tomba çin ya da tombuşat Allah ilahe kam rastona ilahe kam hacakoba rafta hoca ona şuda ilahe kam ana kalba tomba çi boşat Allah ilahe kam hamur rüzakoba loyak kunad ilahe kam mevara tuyakoba evara tuyakoba akışte fazanda kotan rüzgün et ilahe kam akışte hamil fazanda kotanak koşta kari kunad ilahe kam hamice budagi koya hamil رحمت چرایلی نیتر دولار چونو برچه ازگونیتر نگیز ایجابت بوسن Do'stlar yaxshilardan avaylab atrang. Salom degan so'zning salmog'ini oqrang. O'lganga 100 soat yig'ilab turguncha, uni tirigida 1 soat yo'qlang. Do'stlar sovg'aning katta kichigi bo'lmaydi. E'tibor, shirin so'z, vaqt bo'lsa kifoya. Birovni ko'nglini ko'tarish uchun ushbu narsalar bo'lsa, bir zumga yaqinlaringizni yo'qlab keling azizlar. Sizlar bilan samimiyona tarzda Zirola Pazradlik jamoasi birga bo'ldi. Yaxshi kunlarda didorlashguncha xayr, salomat bo'ling. Şimdi